Hammaga mana bugun Andijon soy qush bozoriga kelganmiz. Va videolarimizni chiqarishni boshlaymiz. Kimdan ekan bu aka? Sizlardan emasmi? Nechi pul ekan aka bu? Nechi pul aka? Optimga 400 berdi. Optimga 400, ha? Donagachi? Donaga 80. 80 ming so'mdan, ha? Bo'lishini aytyapsiz-da? Buni zoti qanaqa tog'a? Aka? Zoti yaxshi. Zoti yaxshi, ha? Ha, bo'ldi. Rahmat aka. Hormang aka. Nechi puldan ekan aka bular? Har xil aka, 300 ming so'mdan. Mana bu boshdan aytaveraylik. 300 ming deyapmiz. 300 ming. Kami bor a buni? Kami qancha aka? Aytib ketaveraylik. 250 mingga beramiz. 250 ming, ana. Bularchi? Oqlari 600 ming so'm, mandarinkamiz bor 500 ming, mana peshirimiz 400 ming so'm. Ha, mo'lar, yashillab 400 ming so'm. Maskamiz bor 700 ming. Nima apalinimiz bor 600 ming. 600 ming bo'laveradi endi uni ikkitasi. 600 ming ekan. U bo'lishini aytasizmi, yoki kamilarini ham aytasizmi? Picha-picha o'tib beradi ekan mana. Kela. Rahmat aka, bozoringizga. Aka nechi pul ekan? 100 ming kam bor deyapti. 100 ming kam bor. Jupidan zot qanaqa bo'ladi? Oddiy valisda. Kami ham bormi aka? Kami nechi puldan beramiz aka? Pulini aytib ketaveraylik. 200 dan beramiz. 200 dan, jupini 200 dan beraveradi ekan mana. Bularchi aka? Nechi pul? 250 ming so'm. 250 ming so'm. Bu bolasi bilan tenda. Bolasi bilan. Bu kami ham bormi yo'q bo'lishi bor? 220 mingga beramiz. 220 mingga mana bolasi bilan beriladigan. Buni nomi nima? Spingil Vanisti. Spingil Vanisti modasi. Vanisti ekan, modasi Vanisti ekan. Bularimiz-chi aka, aytib ketaveraylik. Necha 100 ming. Bu 100 ming bo'lishi. Buni zoti nima edi? Bularimiz-chi? 150 ming kam bor. Sherzodniki 66 ming, yutgan hali. 66. Ha, shu yutgan hali qo'yaman deb ashunga olyapman. Bularimiz nechi pul dedingiz aka? 150 ming, ha? Donasimi jupimi? Donasi 150 ming, ha? Kami ham bormi? Kami qancha qilib beramiz aka? 100 ming so'mdan. Olingan ekan. Nechi pulga olingan? Bitta qilib qo'yaylik. Gaplashamiz bozor. Sizlar Maladoy. Maladoy. Bular nechi pul deyapsiz? 60 dan deyapsiz, kami bor. 60 mingdan donasi. Ha, kami bor. Kami bor. Kami endi nechi pul qilib beramiz? Kamini 50 45 dan beramiz. 50 45 dan mana berilyapti ekan shular. Mana. Bo'ldi. Rahmat tog'a. Aka assalomu alaykum. Pullarni bilib ketsak bo'ladimi? Nech? Hozir mana. Ana aka. Boy aka. Bitta aytib keting pullarni. Aka bularning jupi 150 ming so'mdan, mola donasi 150 ming so'm. Donasi 150 ming so'm. Mola qora boshlari 250 ming so'm, mola 50 mingdan oshdi. Bular 50 mingdan. 70 mingdan beryapti. Bular 70 mingdan. U zot qanaqa bo'ladi? Oddiy vanisi to'rt. Oddiy vanisi to'rtlar ekan. Ha, bo'ldi, rahmat. Aka sizdanmi bular? Sizdanmi? Nechi puldan aka? Mana shular. 200 ming kam bor. Bo'lishini aytib ketaveraylik aka. Beradiganingiz 170 mingdan bo'lishi ekan jupi. Angorga juvonalar, ular 200 ga beradi. Ular 200 ga beradi ekan oqlarni. Angorga juvona. Ular ham-chi aka? Qo'lni sizdanmi? Vanistiylar. Vanistiylar. Barasi 150 mingdan bo'ladi. Barasi 150 ming so'mdan tanlab olishi. Pastidagi ham? Mana tanlab olishi 150 dan. 150. Bu maladoylar. Barasi 120 ming so'm. 120 ming so'm. Mana salati barasi 250 ming berdik. 250 ming so'm berdinglar. Bera tushgani jupi 300 ming voyennik. Jupi 300 mingdan ekan. Voyennik ekan. Yaponskiy Madinani jupi 100 mingdan. Jupi 100 mingdan ekan. Eski shaharda ham bor, o'taveradi. Eski shahar Akmal Farinolni bir xil narx berilaveradi. Bo'ldi. Nomeringizni aytib ketasizmi? 91lik. 91lik. 160 36 160 36 36 90. 36 90. Bor. Bu ham 200 dan aytmaymiz. Jupi 100 dan tanlab olaveradi. 100 Amadina ming so'mdan yaponskiy. ekan. Mana shu yaponskiylar. Bor, yaponskiy bor. Amadina. Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringizga. Kelaveradi. Xo'p, Aka, bu yog'i sizdanmi? kelaveradi, rahmat aka. Bular nechi pullar? Jupi 250 ming. Jupi 250 ming. Bo'lish ha? Bularni zoti qanaqa? Nerazushka. Zeradushka? Nerazushka. Zeradushka. Yaratishga muhabbat qushlari deydi. Muhabbat qushlari deyiladi ekan mana shular. Ajralmas qushlar. Bularimiz-chi? Bunday aytib ketaveraylik, maylimi? Ayting. Video Bular uchun. jupi 50 ming. Bolalar. 50 ming so'mdan bolalar. Bolalar. Jupi 200 ming. Bunimiz-chi? U birovniki oldi. Hozir olmoqchi. Ha, bo'ldi. Bularimiz-chi? Bularimiz. Bular jupi 180 ming. 180 ming. Qafas bo'ladigan ekan. 100 ming ekan bularda. Bunimiz-chi? U 350 ming. 350 ming. Bo'lishini aytasiz faqat, ha? Bo'lishi. 350 ming so'm. Bularimiz-chi, tog'a? Bularimiz-chi? Ya ularni olyapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bular endi anaqa olishyapti. Uka, nechi pul ekan bu? 100 ming kam bor aka. 100 ming kami bor. Buni zoti qanaqa? Nima? Spinis. Spinis. Spinis ekan. Bu kami ham bormi aytgan narxingizdan? Bor. Nechi pul qilib berasizlar? Oxirgi 70 mingga beramiz. Oxiri mana 70 ming so'mga berilar ekan mana. Bo'ldi. Rahmat. Bozoringlar bersin. Aka, assalomu alaykum. Pullarni bilib kelsak bo'laverami? Nechi puldan aka bu? Nechi puldan aka? Bular 120 ming. 120 ming so'm kami bor. Kami nechi pul aka? 50 ming, 100 ming qilib beraman. 100 ming qilib berilar ekan jupa. Jupa 100 ming so'm. Bular zoti qanaqa? Vanis deylar ha bular ha? Bunimizchi bu boshqacharoq qo'shyapti. Bu Fisher. Tesha? Fisher. Fisha. Nechi pul buni? Fisher Maladoy nar bu 200 ming kami bor. 100 ming kami bor ekan buni. Chiroyli ekan lekin. Bularimiz-chi aka? Bular Vanisli popugaydi, Maladoy bolalari. Maladoy bolalari. 60 ming, 55 mingdan kami bor. 60 ming, 55 ming. Tanlab olishiga qarab puli chiqaveradi ekan-da. 60 mingdan 55 minggacha ekan. Tanlab olishga. Donasi. Bularimiz-chi? Ular ham ikkita kattasi bor. Ular 200 ming deyapti. Qolganlari 60 ming. Ikkita kattasini. Ha, qolganini. Bu ham shunaqa, ikkita kattasidan tashqari, qolgani shunaqa ekan. Bo'ldi, rahmat aka. 150 ming. Aka, qaysini savdo qilyapsiz? Yurgan bo'lsa bering. Ha, qo'shilib ketdimi? Yana so'rab ketaveramiz. Berganni berasizmi, men beraman. Ko'ramiz hozir. Egasi savdo qilayotgan bo'shab olsa, fonni qo'yamiz. Qoralari donasi. Assalomu alaykum. Buni narxini nechiga berasiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, tuzukmisiz? Aka, videoga olsak bo'ladimi? Nechi puldan bular? Donasi 100 ming so'mdan. Kami ham bormi yo bo'lishini aytamizmi? Jitcha kami bor ekan mana. Bularimiz-chi? Bular 200 mingdan, ha? Donasi, ha? Donasi mana 200 ming so'mdan. Bular zoti qanaqa? Zotini angorka. Mana shunaqa zotlar ekan. Keyin bularimiz-chi? Nechi pul berish? Egasi yo'q. Bular egasi yo'q ekan bularni. Boshqasi. Hormang aka. Bularimiz nechi puldan aka? 250 ming. Jup 250. 200 mingdan. Jup 200 mingdan. Bo'lishini aytyapsan yo kami bo'lmasin? Jicha kami bor a? Endi kami qancha bilib ketaveraylik video uchun. 180 180 dan qilib berilar ekan jupini. Bular zot qanaqa? Axir, vanistiylar. Vanistiylar, Ichida manaqa nimalar, babichkalari ham. Babichkalari ham. Babichkalarimiz 300 ming so'm. Bular 300 ming. Jupi ya bu ham? Jupi 300 ming kami bor a ozgina. O'tib beramiz. Jicha o't beriladi ekan. Bularimiz-chi bu sariq aka? Bular ham bir xil vanistiylar. Ha, bular ham shunaqa ekan. Bularchi aka? Bular maskalar Maskalar 700 ming so'm. jupi 700 ming so'mdan. Chi kami bormi buni ham? Kam. Kami qancha qilib berasiz aka? 650 qilib. 650 mingga qilib berilar ekan mana shu qushlar. Bularimiz-chi aka, bitta aytib ketsak bo'laverami? Bularimiz 250 ming so'm. 250 ming. Lutingalarimiz 400 ming so'm. Bular mana ikkovsi 400 ming ekan jupi. Past, qizil Pastda aka. Ha, bu lukina. Ha, bu. Bularimiz-chi aka? Bularimiz 200 ming so'm. 200 ming so'mdan. Ozgina kami bo'ladi baribir. Bemalol savdo qilsanglar bo'ladi kelib. Bularimiz-chi aka? Bularimiz 250 ming. 250 ming so'm. Bular zot qanaqa? Ular radujniy. Radujniy. Bularimiz-chi aka? Bularimiz 200 ming so'm. Bular ham 200 mingdan. Tayyor tuxum qo'yadigan. Tuxum qo'yadiganlar ekan bular. Pastidagilari-chi aka? Aksiyalari ham juvonalari bor 50 ming so'mdan. Juvonalar 50 ming so'mdan, Kattalari 200 ming so'm. kattalari 200 ming so'mdan. Ozgina kami bor ekan. Aka nomeringizni qo'yib ketaymi? Ayting. 93lik 786 786 5485. 54 85. Ismingiz nima edi aka? Mahmudjon. Mahmud akaga mana aloqaga chiqaverasizlar, qushlar ko'p. Bemalol aloqaga chiqsanglar, xohlagan qushini topib bera olsa, zakaz qilishsa. Bo'ldi, topib beradi ekan. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Sherzodbek 60-60. Yozsanglar chiqadi aka. Rahmat. YouTube kanal o'zi. Endi hozircha yangiman aka, sekin-sekin yaxshi. Ha, bo'ldi. Tog'a assalomu alaykum. Nech pul ekan bular? 400 mingdan. Kami ham bormi buni? Ozgina kami bor. Bular zot qanaqa tog'a? Boshqacha ekan a? Moda. Ikkovsi moda. Nar. Ozgina kami qancha endi tog'a bu boshqacha ekan a bular? Bular babichka degan. Babichka. Ha, bo'ldi. Rahmat tog'a, bozoringizni bersin. Moda hozir aka. O mashalar. Ona oxirida erta ijod Aka assalomu alaykum. Videoga olsam maylimi aka? Necha pul ekan aka bular? Pulini bitta bilib ketaylik. Bular 400 mingdan. Bular 400 ming so'mdan. Donasimi jupimi? Jupi 400 ming so'mdan ekan mana. Kami bormi aka? Kami bor, kami. Hali bo'lishini aytib ketaveraylik bunga video uchun aka. Beradiganingizni 350 ming qilib beramiz. 350 mingdan qilib berilar ekan jupini. Bular zoti nima aka? Karella. Bular nima? 400 ming so'm, 350 ming qilib. 350 ming qilib beriladi bularni ham. Bularni ham zoti shumi? Bir xilmi? Bularchi aka, bu sariqlar. Yaqin olib boramiz. Aha, bo'ldi aka mana. 1000 dollardan ular parasi. 1000 dollardan parasi. Ichcha kami bor yo bo'lishimi? Bor. Ichcha kami bor ekan. Ikkovi juftasi 1600 ga beramiz. Ikkovi juftasi 1600 ga beriladi ekan mana tepadagilar. Qizillarichi aka? 2 million aka. Qizillar 2 million. Buni zoti qanaqa aka bular? Zotini ham bilib ketaylik. Razella aka. Razella. O bitta bolasi bor buni olib. Qolganlarimizchi aka? Oldiga o'tib anaqasi bo'laveradi. Shunday aytib ketsin aka. Bularimiz 150 mingdan. Bular 150 ming so'mdan. 500 ming so'm. 500 ming so'm. Bular ham 150 ming. Qolgani 150 ming so'mdan. Jupi. Bularni 1 millionga beramiz. Bular Ikkovi 1 ham millionga. So'm. Bular-chi? Ber 300 mingligi bor, 150 mingligi bor. Har xil ekan bular, u tanlash kerak ekan. Bularimiz-chi aka? 70 mingdan. 70 ming so'mdan ekan. Bo'lishini aytdingiz bulardan. Kam qilib beriladi. Ozgina kami ham bo'ladi. Aka nomeringizni qo'yib ketaymi? Bemalol aka, 97 97lik 074 074 257. 257. Bemalol mana qush kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Ismingiz nima edi aka? Mavlonbek. Ma'lon akaga mana bu qimmat qushlardan bor ekan. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Oldimmi, olmadimmi? Aka, nechi pul ekan? 500 ming aka jupi. 500 ming so'm ekan jupi. Kami ham bormi aka? Kelishtirib berasiz, a? Bular zoti qanaqa aka? Karella Dubay. Karella Dubay, a? Dubay aka. Mana shunaqa ekan. 500 ming ozgina kam bor ekan. Bular emaschi aka? Yo'q, bu egasi hozir mana shu. Ha, egasi yo'q a buni. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Maskana. Sherzodbek 60-60. Akalar shunaqa mana polni aylanib chiqdik bozorda. Xudo xohlasa xato kamchiliklar bo'lsa, akalar hammadan uzr so'raymiz. Qushlarga unchalik ahlim yetmaydi, shunga hammasini so'rab oldim zotini. Adashmovchilik bo'lgan bo'lsa, hammadan uzr so'rab. Hozir to'xtanglar, mana qo'yib beraman. Aka shu sizdanmi? Qo'yib ketsak bo'ladimi video uchun? Nech puldan aka shunday aytib ketsak bo'ladi? Pulini bilish kerak-da baribir. 80 ming jupi, hammasini. Hammasini. Ha, bular 300 ming so'mdan mana bu qator 300 ming so'mdan ekan jupi. Kami bor. Bu qimmat qushlar-chi aka? 250 dollar, bu ham 250 dollar. 250 dollar, 250 dollar, bu yoq ham 250 dollar. Bunisi 300 dollar. Bu 400 ming so'm. Ozgina kami ham bor. Kami ham bor ekan bular. Bular ham sizdanmi aka yo'q? Bu yoqdan, ha? Aka nomeringizni qo'yib ketaymi? Ha, bo'ldi. Rahmat aka. Xo'p. Shunaqa gaplar akalar. E'tiboringlar uchun rahmat. Aka videoda xato kamchiliklar bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Hammaga rahmat.